O'tib ketdi bolalik, o'tdi sho'xlik barchasi. Yulduz bo'ldi, oy bo'ldi, yongan yurak parchasi. İlhom keldi, ochildi samovotning darchasi. İlhom onlari shirin, o'zga bolni totmasman. Shirim mening vatanim. Men vatanni sotmasman. Vatan diye, xalq diye çıktı ilk savodim. Qalamim biron bo'ldi. Biron bo'ldi davodim. Dilimdagi bol mehrim, tilimdagi novotim nurga to'ldi. Nur bo'ldim, kun botdi, men botmasman. Shirim mening vatanim. Men vatanni sotmasman. Azizlar, sizga taniqli shoir Amir Xudoyberdi ijodiga mansub Izhor nomli she'rdan parcha o'qib eshitdik. Qalam ahli va adabiyot muxlislari shoir Amir Xudoyberdini yaxshi bilishadi. Dastlabki to'plami chop etilganda yo'q, she'riyat muxlislari adabiyotimizga favqulodda iste'dod sohibi kirib kelayotgani haqida gapirishgan edi. Amir Xudoyberdi 1961-yil Qarshi tumanidagi Shilva qishlog'ida tavallud topgan. 1985-yilda o'sha paytdagi Toshkent Davlat Universitetining O'zbek filologiyasi fakultetini tamomlagan. 1994-yildan buyon O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi. Dunyo va men, javobsiz savol, evrilish, 7-chi malak, oydin lahzalar, devonalarimiz, Suho kabi kitoblari chop etilgan. Shoirning izhor she'ri davomini o'qiymiz. Bilmas hech kim qaylarda qolur xoki turbati. Hijronlarni yengishga yetar kimning qurbati. Har so'zimda o'zim bor, so'z qalbimning surati. O'lsam hamki begona tuproqlarda yotmasman. She'rim mening vatanim. Men vatanni sotmasman. Tandan chiqar jon, ammo men yashayman she'rimda. Unutilar shon, ammo men yashayman she'rimda. Fano be imkon, ammo men yashayman she'rimda. O'zga olam ko'ksida aslo ildiz otmasman. She'rim mening vatanim. Men vatanni sotmasman. Haqdan kelsa inoyat, shoir zoti suyukdir. Xalqi kabi bardoshli, xalqi kabi buyukdir. Shoir qalbi hamisha quvg'indagi kiyikdir. Vatan bag'ri zo'r panoh, o'zga panoh topmasman. She'rim mening vatanim, men vatanni sotmasman. Vatan uchun fidoxar kiprigimning tolasi. Yuragimdir qirlarda yonib turgan lolasi. Shoir bo'ldim men oddiy o'zbekning bir bolasi. Bir tomirmiz eldoshlar. Men sizniki yotmasman. She'rim mening vatanim. Men vatanni sotmasman. Xudoyberdining badiylikning ajoyib namunalari bo'lgan she'rlarini o'qir ekansiz, yuragingiz jiz etadi. Ko'nglingizni munavvar tuyg'ular egallaydi. Tafakkuringiz boyiydi. Ana shunday tiniq tuyg'ular ifodachisi taniqli shoir Amir Xudoyberdi yaqinda 60 yoshga to'ldi. Shu munosabat bilan Durmon ijod uyida bir guruh ijodkorlar shoirning do'st yaqinlari davrasida ijodiy kecha bo'lib o'tdi. Tadbirni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoir Xolmuhammad Hasan olib bordi va shoirga atalgan dil so'zlarini ajoyib she'r bilan boshlab berdi. Tinglaymiz. Amirni tarjimai holini bilasizlar. Men tarjimai holini o'zimcha boshqacharoq qilib aytib beraman sizlarga. Ko'hna nasab qoptolida Qarshining naq qopqasida, Termiz tomon ketarda yo'l o'n tarafi yoqasida, Beshkan g'uzor o'rtasida, Qovchin saroy orqasida, Shilvi degan bir go'sha bor, Shayx Shibli qadamjosida, Hazrat poyi tekkan bu joy,
Dağı Damaşk gitken bu cay, keşten kelerde keş kalıp, karvan konup ötken bu cay, Karakölü sur terisin som tillege satken bu cay, şay şaydan kütken bu cay, tüccarı çın savdası da, marketleri mahrem mekan, neçe yıl ki közden nıkan, esten faramuş her zaman, ki evriliş erdi kaçan, ayyam ahır darlaman, saval cevapsız beyguman, kadrini kıdırmış haman, yaşıldılar fatvası da, köşende uzak kaldı kış. Bakar bilen almaştımış, fazoga ilk uçtu adam, bani başarda uçtu kuş, kavaktlerden kavaktler bir kuş haber, aynı şu yıl kütken imiş, kainat mavası da, havası yok saması da, ilahi sada verdi işk, tahammülle toldurdu işk, aydın lahzada tırgızıp son kaytadan öldürdü işk, yettinci melek min diye kökten suha keltirdi işk, Kayske cünün leylasıdan, Yusufke zulayhasıdan, hır hır esip kırdan nasım, köm kök libas kiydi adır. Kuştu hemel ayamacüz, hüd zaptige tüştü asır, ok bıldızın attı tamır, dünya ve men, dep bir şair, keldi atı buldu amir, divana eşk sahrası da. Bundan 20 yıl burun, hiç kimge kaldırmay orun, Tugulgandi şair zoru ki band edi tahtnin törü kelgan edi zanjir üzüp şerler şeri şerinin piri Qashqadaryo vohasiga Abdullosin simosida o bu voha gurandi köp ingrandi köp Qashqadaryoga suv emas toprog'i tuz to'lgandi köp şair tug'ib to'lgandi köp nur ziyoga cho'lgandi köp xushbo'y taraf har xasi köp Ahli haslar dünyasıda. Ey sen amir, et bir amir, aşık elin bitsin gazal, taşlarga til bitsin takim, muzlar erip bitken mahal, bakşide şerim kıl kabul, bolsun mübarek beş müçel, ilham perisini çarlap ul, tursun toyun sarpasıda. O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azimning Amir Xudoyberdiga tabrigi o'ziga xos mahorat sabog'i ham bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Taqdiri taqodasi bilan yozuvchilar uyushmasi Pushkin bir binosida Abdulla aka ekamiz azetga chiqib kelaversak, 3 qavatli bino edi. 2-chi qavatdan shunaqa majlislar o'tkaziladigan joy bor edi. Yosh bolani ovozi she'r o'qiyapti. Qiziq tuyuldi. Bording, eshik topdimda qaradik. U kishining otasi o'tiribdi. Bu yoq yosh bola 7-sinf ekan. U yoqda Gulchehra Nurullayeva degan shoira opamiz shuni she'r o'qishga qarab yig'lab o'tiribdi. Hayratga tushib kelib Abdulla aka ekamizdan kirdik. Abdulla akani men orqaroqda turibman. Abdulla akam birinchi planda maqtashda Abdulla akam bir shirin so'zlar, yaxshi gaplar aytdi. Yana bir Qashqadaryodan bitta chiqdi deb o'yladik. Keyin bu yoqda boshlanjo ko'p narsalar o'tdi. Endi bir yigitni boshidan olmishga kirguncha nimalar o'tmaydi. She'rlar nihoyat yaxshi she'rlar. Milliy teatrda artistlarim Qashqadaryoga borib qolishdi. Voy anov she'ri. Bir joylarni yoddan biladiganlarim ko'payib ketgan ekan. Milliy teatr Shoirning tavallud kuni o'zgacha mushoira anjumaniga aylanib ketdi. Jorsham Ruziyevdan keyin so'z olgan samarqandlik shoir Hasan Almatov ham she'rini o'zgacha samimiyat bilan o'qib berdi. Bor ishlaringiz zavqqa yo'y bugun, ko'ngilda ezgulik cho'zar bo'y bugun, dormonning bag'rida katta to'y bugun, she'riyat ahlining qo'li oshdadir, Amir Xudoyberdi 60 yoshdadir. Do'stlar sovg'a salom ulbul ko'targan, kim chopon ko'targan, kim gul ko'targan, kim shirin so'z bilan ko'ngil ko'targan, Xizrning nigohi bugun shoshdadir, Amir Xudoyberdi 60 yoshdadir. Bugun neki tutsak durga aylanur, durmonning quchog'i nurga aylanur, ko'nglimizda bori she'rga aylanur. İlham parilari hub talaşdadır, Amir Xudoyberdi 60 yaşdadır. Bugün bir intikip olar şiiriyat, kumilge hayretler solar şiiriyat, uzham hayrette olar şiiriyat, karan huma kuşu bugün baştadır, Amir Xudoyberdi 60 yaşdadır.
Sharq yulduzi hamda Zvezda Vostoka jurnallari bosh muharriri shoir Sirojiddin Rauf Amir Xudoyberdining ko'plab yoshlarga ustozlik qilib she'riyat sabog'ini o'rgatganini so'zlab berdi. Usmon aka mana hozir Amir akaning sharofati bilan bir master klass o'tib berdi. Asl shoir qanaqa bo'ladi? Mana asl shoir yonimizda o'tiribdi. Usmon aka gapiryapti, Xolmat aka gapiryapti, meni ko'z oldimdan yaqin o'tmish kechyapti. O'sha 80-yillarda Abdul Arif desa biz o'ylardik, nomer 1 O'zbekiston shoir. Men Qashqadaryo viloyat gazetasida ishlaganman 80-yillarda. Qashqadaryoda nomer 1 shoir kim desa Amir Xudoyberdi eski olinardi. O'sha paytda 30 yoshda naryoq beryoqda. Ko'pchilikni mana shu adabiyot o'zaniga boshqarib yuborgan bitta shaxs kecha kunda ko'z oldimdan o'tadi. Amir aka biz Qashqadaryodan Toshkentga kelib talaba bo'lganimizdan keyin ham yo'l-yo'q ko'rsatishni kanda qilmadi. Qashqadaryodan Toshkentga kelib biz talaba yosh ijodkorlarni boshimizni boshimizga qovushtirib, asl adabiyotni o'zaniga boshqarganda. Usmon Azim bilan kim tanishtirgan meni ilk bor? Amir Xudoyberdi. Rauf Parkni u yerga kim yetaklab borgan? Amir Xudoyberdi. Bunaqa misollarni ko'p aytishimiz mumkin. Amir aka yozganda ham o'sha mustabid tuzumga qarshi kurashdi-da. Vatanda bir vatan qayda, diyorimda diyorim yo'q deb 80-yillarda yozgan Amir Xudoyberdi. Shuning uchun Amir akani bugungi she'riyatiga asl baho beriladi. Chunki asl narsa oltin zanglamaydi-da. Asl narsani balki ishqibozlar ko'p bo'lmas. Lekin boyaga aytganda bitta odam bitta xalq bo'lishi mumkin degandek, haqiqiy chin shoirni bir xovuch muxlisi ham uni kimligini bildirib turadi. Amir aka 100 ga kiring. Mana bugun umrni teng yarim davonidan oshayapti Amir aka. 60 yillik oldingi masofada katta-katta yaxshi-yaxshi go'zal asarlar bilan biz she'riyat muhibblarini Amir aka xursand qilish kerak. Taniqli shoir Amir Qulkarim fikrlari sadoqatli do'stning samimiy e'tirofi ifodasi bo'ldi. Tinglaymiz. Doim aytib yuraman, odamning ko'zi umrining eshigiga o'xshaydi. To bedor ekanmiz, mana shu eshik ochiq. Lekin shu bir Alloh inoyat qilmasa, bir planetada yashab, bir millatni farzandi bo'lib, bir-birimizni ko'rmay, tanimay o'tib ketib qolamiz-da ba'zi. Men o'zi maktabda o'qib yurgan paytimda 9-sinf bo'lsa kerak, Shahrisabz gazetasiga bu narsa yozib yuraman. Bir kun qarasam, Qashqadaryo haqiqatining oxirgi betida bir yarim bet chiroyli she'rlar chiqqan. Do'stimning surati 8-sinf o'quvchisi deb yozilgan. O'qib shunaqa mazza qildim shu she'rlarni. Shunda havas qildim-da, to'g'risini aytsam, mana shu yigitda meni ham she'rlarim chiqsa deb orzu qilganman. To'g'risi meni she'riyatga bo'lgan qiziqishimni sal alangalanishda do'stim saboqchi bo'lgan. Tanishdik, do'stlashdik. Uchinchi iboralari bor. Oti birdi, joni bir deb gapiradilar doim. Do'stimni gapiradilar. Bu kishining qirralari juda ham ko'p. Mana masalan, mana Qashqadaryodagi qancha ijodkorlarni to'plab, ularga she'rlarini, she'rga hikoyalarini, dramatik asarlarini bosh qilib, Qashqadaryo bayozi deb birgalikda chiqardi. Endi mehnatni ko'pini adash qildi. Kim mani nomini shu yoniga tirkashga harakat qilyapti-da. Men ilgari odamni ko'p ko'rganman, birovni qilgan mehnatiga o'zini familiyasini tirkashdi. Lekin bu do'stim shunaqa bir qalbi saxovatga egaki, mana shu birgalikda qilaylik, birgalikda deb yozaylik deb ko'ngilda katta bir saxovat borligini ko'rganman. Endi birasi yozib yuramiz, gazetada yo jurnalda she'rini chiqsa shu bilan xursand bo'lib yurgan ekanmiz. Bir kuni uyga bu kishi mehmon bo'lib keldi. Ozgina suhbatlashganimizdan keyin, "Sen kimsan o'zi?" dedilar. "Bitta kitob kitob chiqarmasang, seni hech kim tanimaydi" dedi. Bir tanib dedilar. Shundan keyin kitob chiqarishga tushib qoldim. Noshirlarga ham mana ustozdan o'rgandim, to'g'risini aytsam. Bizi xalqaro oltin meros xayriya jamoat fondi yaqinda bu kishini shu adabiyotga qo'shgan hissasi, keyin ko'plab shogirdlarni yetishtirishga murabbiylik faoliyatini e'tiborga olib, bizi fondimiz ta'sis etgan oltin meros medali bilan mukofotladi. Mana shu mukofotlar biz topshirdik yaqinda. Ustoz umrlari uzoq bo'lsin. Do'stimizga ezgulikni tilaymiz. Shoir Ne'mat Arslon fikrlari ham nihoyatda samimiyat bilan izhor etildi. Koinotni uzoq bir qarda Soho degan yulduz bor. Yerda Amir Xudoyberdining Soho degan kitobi bor. Shu kitobning muqovasiga e'tibor qilganman. Tepada qaragana Soho yulduzi miltirab turibdi.
pasta keçkine gene kılıp Amerika'da yürüdü yazıp koyulgen. Bu yurda kanakadı bir ramzilik kuramam ben. Amerika'da yürüdü katta şair, yüzde bir özge has yoldan boruyatken icatkar. Amerika'da yürüdü beni kadırdan dostum. Nafakat dostum, belki kuraldoş dostum. Bizim kuralımız kalan. Kalan kim rahna var diye tezü taktır. Azaldın manzili fakul falaktır. Çıkıp üstüge barmak şahsı var. Bugün belbağı yu tırnak üzere. Biz icat ahlige Allah Osman'dan şu kalanda çürgen iken, biz barmağımız çavandoz de kalanda üstümünü yürürken, şu kalam amırını terk etmesin, şahsı var sıfatı da kalanını amır yürürala tutursun. Qadrli adabiyot muxlislari, hozir filologiya fanlari doktori professor Daman To'rayevning Amir Xudoyberdi ijodi tahlil qilingan Ezgulikka ish ijod nomli maqolasidan o'qib eshittiramiz. Obodligi va hurligi uchun, hayotda adolat va haqiqatni qaror toptirish uchun, ma'naviy kamolot uchun kurash azal va abad sheriyatning asosiy vazifasi bo'lib kelgan. Chinakam iste'dod egasi o'z shaxsini ulug'lamaydi. U o'zini emas, vatani va millatining iqbolini ko'zlaydi. O'z xalqi yoki uning ba'zi toifalari jaholat botqog'iga botib, nafs yo'rig'iga ko'ra o'zgalarga zulm qilsa, bunga beparvo qarab tura olmaydi. Aksincha, odamlarni haq yo'lga, insonga munosib hayotga boshlaydi. Iste'dodli shoir Amir Xudoyberdining she'rlari ana shunday insoniy ulug'vorlikni madh etuvchi xususiyatlar bilan o'quvchi diqqatini tortadi. Shoir har bir to'plamida ana shu falsafiy mushohadalarni yanada teranlashtirgan, dunyo va zamin muammolarini, bugungi kun xalq va mamlakat hayotida bo'layotgan yangilanishlar, odamlarimiz ma'naviyatidagi o'zgarishlarni ifodalashda o'zida ulkan mas'uliyat his etgan. Insonni va uning xarakteridagi sirru sinoatni ochib berish, hayot bunyodkori sifatidagi salohiyatini ulug'lash badiiy ijodning asosiy masalalaridan. Shoir Amir Xudoyberdi ham o'z zamondoshi bo'lgan insonga botiniga uyg'oq ko'z bilan nazar solishini, shundagina o'zidan xabar topishini uqtiradi. Ey inson, yulduzing ko'rsatsa nishon, falak ato etgan kunlarga ishon. Porlasin toliing osmonida u umring koshonasin yoritsin mangu. Uyg'oq bo'l, voqif bo'l charxi davvordan. Bil, bari barchasi Parvardigordan. Hadis shariflarda har doim boqiy dunyoni eslash insonni halol va pok yashashga, sababli va xayrli ishlarga undaydi. Yomon ishlardan qaytaradi deyiladi. Ammo afsuski, onda sonda bo'lsa-da hayotimizda boylikka ruju qo'yib, tinmay mol dunyo yig'uvchi, mansab va shon-shuhrat uchun vijdon va iymonini sotuvchilar uchrab turadi. Shoir ming yil umr ko'rsang-da she'rida jaholat girdobida inson qalbi go'zalliklarni sezmay va bepisand yashayotganlardan nafratlanib, o'z qalbi aqidasini shunday ifodalaydi. Yerga boq, tuproqning har bir zarrasi bobongdir, momongdir, qadim ajdoding. Quloq tut, tinglagin ularning sasin, balki demoqdadir. Yasha pok bo'lib. Umr masofasi qosh bilan qaboq, yasha xok bo'lmasdan, burun xok bo'lib. Shoirning bir qator she'rlarida lirik qahramonning vatanparvarlik tuyg'ulari yetakchilik qiladi. Xususan, tonib qayga borursan, dengiz sohilida Turkiston madhiyasi, vatanni kim sotar bo'lsa, izhor kabi she'rlarda qadim turon va turkiy zabonning jahoniy shuhrati, ajdodlar dahosining dillarga g'urur bag'ishlashi, o'zlikni anglash, vatanga fidoilik va sadoqatlilik o'ziga xos ramziy uslublar va badiiy umumlashmalarda berilgan. Eldoshlarim she'ridagi mana bu misralar ham bu fikrni tasdiqlaydi. Tuqqan elim, qarindoshim, qavmim azal,
Nisor bo'lsin madhiyanga minglab g'azal. Ayro olmas sendan meni hatto ajal, yo'qlab sizni keldim bu kun eldoshlarim. Bu misralar shunchaki so'zlar qatori emas, balki hayotda el va eldoshlar dovrug'idan faxrlanuvchi, ularning quvonch va tashvishlarini o'ziniki deb bilgan, vatanning ostonadan boshlanishini his etgan lirik qahramonning ehtirosli qalbidan otilib chiqqan his tuyg'ular alangasidir va hayotdagi yashash tarzining ifodasidir. Shoirning ishq mavzusidagi azizam, sen meni kechir istasang. Seni ta'rif etar bo'lsam, sizga yarashadi jononalar. Zamonaviy modern uslubida yozilgan metamorfoza, sevgim qanotlari kesilgan qumri, bu qiz kabi she'rlari, muloyim yumor bilan bezalgan hazillari va o'quvchini poklikka undovchi tasavvufiy ohangdagi baytlari ham o'quvchilar diliga yaqin bo'lib, ularning ma'naviy olamini boyitadi. Amir Xudoyberdi she'riyat haqida gap ketganda uning xalq ohangida yaratilgan nazmiy satrlari haqida to'xtalmasdan iloj yo'q. Uning Dunyo va men, Evrilish, Oydin lahzalar nomli kitoblarda xalqning donishmandona falsafiy qarashlari, yo'rg'a ohanglari aks etgan misralar talagina. Qadimiy qo'shiq, Baxshiyona, Qaramayman kabi she'rlarda shoir unutilayozgan turkona ohanglarni qo'llaydi. O'rtamizda katta tog' bor. Sen tomonga o'ta olmayman. Menga intiq-intiq boqqan ko'zlaringdan o'ta olmayman. Amir Xudoyberdi 7-chi malak nomli to'plamidagi Yo'qotma daftarimni she'rida go'yo o'zining o'quvchilar bilan galdagi uchrashuviga ishora qiladi. Uzun tundir bugun yondim, uzun shamdek nogahon. Kiprigimni qalam qildim, qalbni daftar, siyoh qon. Daftarimga to'kdim dilda bo'lsa ne sirlar nixon, olar bo'lsang agar do'stim, yo'qotma daftarimni. O'ylaymizki, shoirning kiprigini qalam, qalbini daftar qilib ozod yurtimiz hayotida yuz berayotgan yangilanishlarni, odamlarimizdagi iymon e'tiqodni ulug'lab, ularning ruhiy va ma'naviy go'zalliklarini olqishlab yozgan she'rlardan tashkil topgan qalb daftari, ya'ni kitoblari adabiyot muxlislari qalbidan munosib o'rin oladi. Qadrli adabiyot muxlislari, sizga filologiya fanlari doktori professor Daman To'rayevning Ezgulikka ish ijod nomli maqolasidan o'qib eshittirdik. Amir Xudoyberdining Devonalarimiz she'ri kuyga solinib, qo'shiq qilib aytilgan. Bir to'shakda, bir ko'rpada yotib yonma-yon uxlayapmiz axir, dema begonalarimiz. To'shagimiz zamin bo'lsa, ko'rpamiz osmon. Yondoshlikni anglolmagan devonalarimiz. Bir ildizdan ko'karganmiz muazzam olam. Beshigimiz dema, siqa afsonalarimiz. Momo havo onamizdir, otamiz odam. Qondoshlikni anglolmagan devonalarimiz. Bani bashar oshyoni, shu mitti sayyora, qo'lni qo'lga bersak go'yo marjonalarimiz. Elni elga, dilni dilga bog'lolsak zora, jondoshlikni anglolmagan devonalarimiz. Xudo bir deb payg'ambarlar o'tdi biz zahamon, haq yo'lini topa olmay sarsonalarimiz. E'tiqodlar ayrı-ayrı, yagona iymon. Dindoshlikni anglolmagan devonalarimiz. Dildoshlikni anglolmagan begonalarimiz.